Bu retseptni oddiygina lavash xamirdan ham tayyorlab ko'rsatsam bo'lardi, lekin o'zini xamiriga yetadigani yo'q bo'lgani uchun va сочный va мощный bo'lgani uchun sizlarga bu retseptni taqdim qilishga qaror qildim. 400 gramm unga bir osh qoshiqda tuzni solib, yaxshilab aralashtirib, oddiy suv bilan yaxshilab xamir qorishni boshlaymiz. 2 osh qoshiqda o'simlik yog'i va tindirishga xamirimizni olib qo'yamiz. 2 dona piyozni yaxshilab mayda qilib to'g'raymiz va сковородка mizga sariyog'ni solib eritib, o'sha mayda to'g'ralgan piyozimizni solib, yaxshilab qovurib olamiz. Ismaloqlarimizni yuvib, uni ham mayda qilib to'g'raymiz. Idishga solib, man ozgina sir ham qo'shib yubordim. Shunaqa ham mazali bo'ladi, qizlar. Va piyozimizni, ya'ni qovurilgan piyozimizni solamiz, tuz, murch ta'bga ko'ra va yaxshilab начинка mizni aralashtirib olamiz. Начинка miz ham tayyor. Bu orada xamirimiz ham tinib chiqdi. Zuvalachalarga bo'lamiz unlab va ochishni boshlaymiz. Dumaloq qilib, katta qilib, yupqagina qilib ochib olamiz va xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib, ustini yopib, chetlarini qirqib, qizigan tovada hech qanaqa yog'siz o'zini orqa oldini baland olovda qovurib olamiz. Bir pasda vaqtingizni ham tejaydi. Iftorlikka hadeb somsa, блинчик dan ko'ra shuni ham albatta sinab ko'ring. Issiqligida sariyog' yoki o'simlik yog'ini surtib, mana shunaqangi mazali, сочный, shunaqa suvlari oqdi. Albatta shu retsept uchun layk bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying.